Navbatdagi modelimiz 04 modelimiz bo'ladi. Dim ko'p klientlarimizni ko'nglidan joy olgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham нежный ishlangan, скромный bo'ldi. Ручка larni qaranglar. Ishlari ham полка li. Yon tarafi bu yana uzun вешалка. Bu yerdan ko'rishingiz mumkin. Kalta вешалка ikki dona. Yon tarafi полка bilan yana вешалка bo'ladi. Ishlar ham четко tuzilgan. Чисто фабричный bo'ladi. 100% MDF dan chiqqan. Тумбочка ni ustidan ham oynalar qo'yilgan bo'ladi, bellanadi. Ko'rishingiz mumkin. Yana buni zo'r yeri эксцентрика сборка qilingan bo'ladi. Bu modelimizdan hozir Ramazon aksiyasida 20 million so'mga yetkazib o'rnatib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hammasining набор ida 100 dollarlik ortoped matraslarimiz bo'ladi. Chesterlar ham bor komplektida. Lekin